sizlar bilan Xonobod savdo va kanalidan Aqlbek. Rahmat kanalimizni poddershka qilayotganlar uchun ham. Shu bundan tashqari 75% bespodpiska ko'rayotganlarim bor ekan. Men statistikani bugun ko'rdim. Shunga, пожалуйста, kanalimizga podpisatsiya qilinglar. Nima odzuf, like, hammasini kommentariyalarga yozinglar, o'qib, atvet qilishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar. Shu maktab 42-chi maktab. Hozirda bitta 9 sinfgacha yoki 7 sinfgacha o'qiladi yoki 5 sinfgacha. Yo'llarimiz ravon, tekis. Uchir qo'y buni. Ma'lum maktab birinchi bizi 1 sinfdan 4 sinfgacha o'qigan maktabimiz. Yoshlik davrlarimiz istaymiz. Qoidasi bu foydasi aka. Akam. Lolazan ha.